Oldin uylar tor edi, tandir, o'choq bor edi. Lekin shu tor uylarda hamma baxtiyor edi. O'lsa nomus or uchun o'lar edi yigitlar. Do'stlikni joy-joyiga qo'yar edi yigitlar. Ota-ona oldida bola erkalamasdik, birovning gunohini yopardik, pullamasdik. Qarzdor yonidan atay o'tmas edi qarz bergan, talabadan kaltak yeb bosh egmasdi dars bergan. Mehmon kelib qolar deb yopilmadi eshiklar, pul uchun, shuhrat uchun aytilmasdi qo'shiqlar. Endi bu suratlar eskirdi, u tasmalar uzildi. Qaytmas endi udamlar, ayamaydi alamlar. Odamligin unutib bormoqdalar odamlar.